Ukajon, mana qara, ozgina yirtilgan. Shuni aylantirib, tikib, kliylab ber, suv o'tmasin, xo'p. Ay, yangisidan apiring. Qaydan olib beraman yangisini? Oyog'ing tishi bormi? Har 2 kunda birdan yirtasanlar, ya? Otang o'zi bozorlikka kam pul bergan. Siz bozorlik qilib chiqqancha tikib bo'ling, xo'p? Ukajon, rahmat sizga. Keyin yaqin jaylangiz bormi? Ay, senga kim qarayman deb o'ylab o'tirdi, kiyaver. Kiy ustidan. Aya, ichimdan kim yuvdim, qurimagandi. Aya, bu karta kattaroq ekan. Hech narsa qilmaydi. 3-4 yil kiyasan, yengini shimar, shimingga tig'anoyi etagini. Bab binoydi. Ay, dugana, mana shularingizni bunaqa razmerdagisi bormi? Bor. Ay, qanchadan? 150. 30 ming beray. E? Nima indiysan? Beling og'rib pul topmayapsan-da. Jim o'tir. Oz. Sizniki emas, meniki emas. 34 ming. Aya. Aya. Anaman! Yur manaqa, yur. Hamma narsani oldimmi? Ey, otangga shalvor olmabmanki, sen o'tirib tur shu yerda. Noz kelaman, o'tir. Aya, bu yerda o'tirib zerikib ketaman. Yo'q, zerikmang. Zeriksang mana Sardor semichkalari bor. Premium semichka, tuzlangan tuzsiz. Tuzligini qancha chaqsang ham labing yorilib ketmaydi. Chunki tuzi dengizdan olib kelingan, tushundingmi? Menga ham qolsin lekin. Nega yoqqa o'tirasan? Manaqa o'tir. Senga kim pul to'laydi? Tizimga kim? Mana bunaqa kim? Aya, haligi oyoq kiyimni olmadik-ku, maktabga nima kiyaman ertaga? Meni kiyasan. Yeding kuni bo'yi bozorda. Yeyaman, ichaman, siyaman, chichaman deb.